yo'qolgan qilich. Govan Yunchang, adolatli va sodiq. Qanday mudhish qismat uni o'z og'ushiga oldi. Unga o'xshaganlar yana dunyoga keladimi? Qo'y va arslon irodasi adolat tarozisidir. U ham qo'ydek ezgu edi. General Guoni ezgulik va rahmdillik fazilatiga so'nggi nafasigacha sodiq qoldi deyish mumkin. Uning o'limi mislsiz fojia. Sen oramizdagi bo'ri eding. Lekin yuraging qo'yniki edi. Bu dunyo esa bo'rilar ismida. Bu bo'rilar dunyosi. Faqat bo'rilar. 20 yil muqaddam Han qirolligida dushmanlar bosqini juda avj oldi. Men Sao kichik bir qo'shinga boshchilik qilardim. O'sha vaqtlarda tinchlik va osudalikni qaytarish uchun mamlakat sarhadlari bo'ylab jang qilarkan Yuan Shao o'z qo'shinini to'play boshladi. Bizdan qudratliroq qo'shinga boshchilik qilayotgan Yuan Shao generallardan biri Bayma qal'asiga hujum qildi. Bizning kamsonli qo'shinimiz har bir jangda ayyorlik va matonat bilan g'olib chiqishga odatlangan edi. Lekin qonli qirg'in manzarasi askarlardagi jangovar ruhni susaytira boshladi. Men qalani qo'ldan boy berishim mumkin edi, lekin jangchilarim irodasini emas. O'sha vaqtlarda Guan Yunchang mening buyrug'imga bo'ysunardi. Har qanday mushkulotni sabot bilan yenguvchi inson. Azmu jasorati ming kishiga tatigulik. Boshqaruvim ostidagi bu qurol har qanday jang taqdirini hal qilish mumkinligini aftidan bilardim. U bilan o'ynashib bo'lmasdi. Afsuski, u Yubey qo'lidagi tuz edi. Boshqa o'yinchi qartasi bilan qanday o'ynay olardi? Qiziq. Bu men uchun bir katta sinov edi. Yunchang, kel, ovqatlanib olamiz. Shunday paytda ovqatlanamizmi? Ahvoling qalay? Sendan bir narsani iltimos qilmoqchiman, lekin bunga rozi bo'lasanmi yo'qmi bilmayman. O'zingiz bilasiz, qat'iyatsizman. Nima deyishimni ham bilmaysiz. Men uchun birovni o'ldirib kel. Agar o'sha bo'lsa, hujumlar to'xtaydimi? To'g'ri. Kim? Shoshilma. Avval ovqatlanib olamiz. Shoshmaslik. Avval qotillik, keyin yegulik. Darvoza yakson bo'lyapti. Ularni to'xtating. Xo'p bo'ladi. Yung dushmanimiz. U bizga qanday yordam berishi mumkin? Qarorgohimdagi har bir odam mening ittifoqchim. Uni qo'yib yuborsak, sherni yana o'rmonga qaytargan bo'lamiz. Inim Yung, qarorgohimda 5000 askar bor. Birortasi seni to'xtatib qola oladimi? Menga 30 ta mohir jangchi kerak. Kim men bilan?
Sizler türlü sarkardalar ortadan ergashib olgansiz. Bungacha birodarlardek yonma-yon asla jang qilmaganmiz. Ammo bugungi jangda har biringiz menga madad berish uchun joningizni berishga ham tayyor turishingiz kerak. Go'yoki og'a inidek. Agar izn bersangiz, sizlarni birodarlarim degan bo'lardim. Birodarlarim, endi hazimimni qabul qiling. Jangli av mushlashni xush ko'radi. Yana kim? Birodarlar, o'ldirishga tayyormisiz? O'lam! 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 Sen odamlaringmi? Bular uning odamlari. Janobi oliylari farmoni. O'tiring. Guan Yongchang Hanshou muzofoti xoni martabasiga loyiq ko'rildi. General Guan inomni olish uchun ta'zim bajo keltiring. Bunga loyiq xizmat qilmadi. O'zimga munosib bo'lmagan inomni olishga jur'at qila olmayman. Enim Yongchang,
Sodiqliging bilan bunga munosib ekanligingni isbotlading. Ko'z oldimda janob oliylarni haqoratlashdi. Men esa bunga qarshi hech narsa qila olmadim. Shuni sodiqlik deysizmi? Nima uchun bu yerda janob oliylarni haqoratlashyapti degan o'ydasan? Imperator saroyiga hech qachon qilich taqib kirilmagan. Bugun esa barcha o'zi bilan qilich olibapti. Bu axir imperatorga nisbatan hurmatsizlik emasmi? Shunday notinch pallada janob oliylarni himoya qilish uchun har birimiz qilich olib yurishimiz lozim. Buni qay tariqa hurmatsizlikka yo'yish mumkin? Janob oliylar huzurida ta'zimda bo'lmaslikka qanday jur'at qila olasiz? Agar bu sizga yoqmayotgan bo'lsa, turishingiz mumkin. Qaddim sig'maydi. Shu ham muammo bo'ldi-yu. Hamma o'rnidan tursin. Ta'zim qilishga hojat yo'q. Turinglar. Turinglar. Tursangiz-chi? Turinglar. Inim, bu imperator farmoni. Inim Yungchang, iltimos tur. Toramguan. O'rningizdan turing. Meni bunday sharaflash shart emas. Siz hayotimni saqlab qoldingiz. Men uchun shunday sharafga loyiqsiz. Hayotingizni o'zingiz qutqarib qoldingiz. O'ziga munosib baho bermaslik yomon. Janob Guan haqiqiy qahramon. Sizni sharofatingiz bilan onadan qayta tug'ilganday bo'ldim. Menga bu ma'qul emas. Sao-sao bilan bir-birimizni yanglish tushundik shekilli. Janob Guan. Rostdan ham meni noto'g'ri tushunibsan, chog'i. Men ishimga qaytaman. Yaxshi. Buni qanday izohlaysiz, janob Sao? Ha? Oldin suv ichib ol. Janob Guan, bu dalalar tashlandi changalzorida. Biz keldik, yerlarni o'zlashtirdik, arpa ekdik. Natijada oxirgi 6 yildan beri hech kim ochlikdan nobud bo'lmadi. Inchinun, Sao unchalik ham yomon emas. Yui uyi vayron bo'ldi. Men esa uni tiklashga ko'maklashdim. Lekin odamlar Yui uyini vayron qilganim haqida gapirishyapti. Ba'zilar esa bu adolatdan emas deb hayqirishyapti. Mana ko'rib turibsan. Ularning ham gapida jon bor. So'zlaringiz shoirona, janob Sao. Qanaqa shoirlik? Bu gundek ravshan. Aytishlaricha, bularni Sao salmoqdor so'zlari madadi bilan barpo qilibdi. Salmoqdor so'zlari madadi bilan. Shunaqa gap eshitganman. Lekin bu g'irt safsata. Aslini olganda olam panoh hazratlari buyruq berish uchun Sao nomidan unumli foydalandi. Baribir ayrimlar mishmishlarga ishona berishini yaxshi bilaman. Hatto 2000 yil o'tgandan keyin ham. Biroq mishmish mishmishligicha qolaveradi. Faqat ikki toifa odamlar bu haqiqat deb turib oladi. Ahmoqlar va betaylar. Liu Bei betayin, sen esa ahmoqsan. Liu Bei, sendan shunchaki foydalanyapti. Juda soz. Menga yoqyapsan. Judayam. Bir nima qilishdan toymaysan. Sevish va nafratlanishdan aslo cho'chmaysan. Shu yerda qolib, menga xizmat qil. Agar Luyni 230 odami sizga asir tushmaganda, bunday deyishga jur'at qilarmidingiz? Janob Guan,
Sen o'limga nomunosib odamni aslo o'ldirmaysan. To'g'rimi? Sao-sao. Nimani gaplashyapsizlar? Hali shuncha ish turibdi. Olam panoh. Sizni sao-sao ishlashga majbur qildimi? O'tiring. Atrofga bir qarang. Hatto generallar ham shu yerda. Nima? Bunaqa ishlar asl zodalarga yarashmaydi deb o'ylaysizmi? Ammo noodatiy lahzalar noodatiy harakatlarni talab qiladi. Buning uchun qayg'urmang. Janob oliylari, bu yerlarni sira tark etganmisiz? So'nggi 10 yillikda imperator qanday yashayotganini o'zingiz yaxshi bilasiz. Men bir saroydan boshqasiga, bir teshikdan boshqa teshikka qochib yuraman. Aynigan bug'doy yeyman, loyqa suv ichaman. Holbuki atrofimdagilar halok bo'lgan birodarlarni go'shtini yeydi, hatto qonini ichishadi. Dunyo juda keng, lekin unda imperator uchun joy yo'q. Ilk bor uchrashganimizda Sao-sao menga nima keltirganini bilasizmi? Bo'g'tarilayotgan shirmoy non va go'sht bo'laklari, yana issiq yumshoqini ko'rpa. Xan saltanatini qanday qilib shirmon non va bir parcha go'shtga almashtirish mumkin? Imperator bo'lish orzusida ekanini Sao-sao hech qachon tilga olmagan. U imperator dunyoni o'zgartira olishiga ishonmaydi. Olam panoh. Barchasi yaratganning irodasidir. Agar ilohiy bashoratlarga ishonmasangiz, qanday qilib dunyoni o'zgartirasiz? Salohiyatga ega bo'lgan holda dunyoni o'zgartirish mumkin. Endi meni saltanatim Sao-sao'ga tegishli. Chunki u qudratliroq. Lekin kun kelib, undan-da kuchli bo'lishimga ishonaman. O'shanda tosh taxtimni qaytarib beradi. Agar chindan ham barchasi yaratganning irodasi bo'lsa, tez orada qirollik yana meniki bo'ladi. Janob Guan. Janob Guan. Ho, bolakay. O'tang qalay? Tuzalib qoldimi? Yaxshi bo'lib qoldi. Ammo tabib yana dori ichsin dedi. Janob Guan. Guruch pishgandir, borib xabar olay. Hammasi joyida og'am, bugun biz ertaroq qaytdik. Shoshilishga hojat yo'q. Bu Sao-sao. Janob Sao. Xo'pmi? Biz keyinroq qaytamiz. Ketdik. Ular shaharga bir oy oldin kelishgan. Na ishni yegulik topolishmayapti. Bu sizning qirolligingiz. Ular uchun biror narsa qila olasizmi? Agar imkoningiz bo'lsa. Tashvish tortma. Bu bilan shaxsan o'zim shug'ullanaman. Buyuk oq qovon, bu yomon odam. Unday dema. Xo'p, bo'lakay. Janob Sao bizni tilla baliqchamiz. Buni oldi, otangga dori sotib ol. Janob Sao. Inim Yunchan. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Xonimlar, kir bo'lgan kiyimlarni qaytaraman. O'rtancha og'a singillarga salom yollaydi. Kilan, nima uchun o'rtancha og'ing bilan salomlashmayapsan? Unga o'xshaganlar bilan tavoziyga hojat yo'q. Kilan, bularni barchasi Sao-sao'ning rejasi. To'ng'ich og'a o'rtancha og'iga doim ishongan. Yaqinda o'zing ham Liu Bei oilasini a'zosi bo'lasan. Axir sen Liu og'aga ishonmaysanmi? Odamni kallasida nima xayol borligini aytish qiyin. Hamma biladi. Agar general Guan ketishni ixtiyor qilsa, hech kim uni to'xtata olmaydi. Men Liu og'a bilan uchrashib olishingizni istayman. Ayniqsa hozir. Sao-sao Suchang uchun Yushua bilan jang qilayotgan bir paytda bu to'ng'ich og'aga yordam beradi. Kilan haq. O'rtancha og'a, biz haqimizda qayg'urishga hojat yo'q. Undan ko'ra kilan so'rayotgan ishni qilsangiz. O'rtancha og'a, o'tinib so'rayman. To'ng'ich og'a Liuni qidirib toping. Kilan, o'rtancha og'a nima qilish kerakligini o'zi yaxshi biladi. Axir hamshahar sizlar, sen ham u nimaga qodirligini yaxshi bilasan. Iltimos, qo'limdan kelmaydigan yumush haqida aslo so'ramang. Unda nega bu yerdasiz? Thank you.
Bugun charchamadingmi? Charchamadim. Kel ozgina dam olamiz. Yaxshi. Buni men chizdim, yoqdimi? Qara. O'zing tekshir, xushroq bo'l. Kel yordamlashaman. Oyi uydamisiz? Ha. Bir cho'pon ishi deb eshitdim. Bilmaysanmi, bugun u qochib ketibdi. Bu yerda to'planib turmanglar, tarqaling. General Liu shu yerda. Omon-omon zamonlar keldi. Ha! General Liu. General Liu. Singiljon, bir qara, bu o'sha cho'pon emasmi? Bema'ni gapni aytma, bu axir general Guan Yunchan. Agar general shu yerda bo'lsa, dehqonlar xotirjam yashash mumkin. General Liu, bu bizning qizimiz. Kichik xonim, ahillik uchun olamiz. Qani? Ahillik uchun. Sao qo'shini shu yerda. Qoch qoling. O'rtancha og'a, tezroq. Dada. Oyi. O'sha Liu Bei'ni norasmiy xotini deysam? Aytgancha, Guan Yung ham Xandunlikmidi? Shunaqami? Bora. Liu Bei haqida xabarlar bormi? Liu Bei Yuan Shao bilan jang qilmoqda. Bayma jangida Guan Yung general Yang Yanni halok qildi. Bundan Yuan Shao qutirib ketdi. Demak. Dada, keling yana bir marta. Buguncha yetadi. General, siz ham xandunliksiz shundaymi? O'sha tomondan siz deb eshitganman. Ha, xadon taomlarni qanday tayyorlashni bilasiz. General bilishi lozim. To'g'ri, general hamma narsani biladi. Xushbo'y xandun taomlari musallas bilan yaxshi ketadi. Qani? Tatib ko'r. Bu musallasni sohibni o'zi qaynatadi. Van Jun deyiladi. Birga o'tirishni taklif qildingiz. Nima uchun tashqarida askar juda ko'p? Urush uchun oziq-ovqat yetishmaydi. Shuning uchun zaxiralardan sharob tayyorlashda foydalanmaslikka buyruq berdim. Agar kimdir sharob tayyorlasa, boshi tanidan judo qilinadi. Uni ichganlar haqida nima deysiz? Ular ham aybdor. Demak, general Sao meni musallas ishirib o'ldirtirmoqchi. Aftidan sen ichishdan qo'rqyapsan. Qo'lingda musallas bo'la turib, uni ichishdan qo'rqish. Juda so'z. General Guan. Mana biz bu yerda o'tirib, musallasdan lazzatlanyapmiz. Axir bu qonunlarga biroz zid emasmi? General qonunga itoat etmaydi, balki uni o'zi yaratadi. Juda maqbul gap. Hozirgi tahlikali davrda yaxshi taom kamyob narsa. Ona shahringdan bizga keltirgan eng yaxshi taomlar shu. Tatib ko'r. Qani, keyin aytasan tamini.
Uyini sog'indingmi? Meni uyim yo'q. Liu oilasining barcha a'zolarini uyga qo'yib yubordim. Jang Liaoga 50 ta askar olib, ularni kuzatib qo'y dedim. Adolatli hukmingizni hurmat qilaman. General Guan meni adolatli dedi. Ishongim kelmaydi. Qo'y. Hukmingizni adolatli dedim. Lekin sizni adolatparvar demadim. Unda meni hech kim emas deb hisoblaymiz. Kel General Guan. Men bilan bir miriqib ich. Men bir narsani tushunmayman. Nima uchun menga vaqt yetkazib, o'zingizni xor qilyapsiz? Agar osoyishtalik keltirsa, men doim xor bo'lishga tayyorman. Shuni unutma. Men antiga bir nechta jangovar usulini bilaman. Bu qanaqasiga osoyishtalik keltirishi mumkin. Ustiga ustak, qarorgohda iqtidorli jangchilar juda ko'p. Agar bu yerda uzoqroq qolsam, ortiqcha yuk bo'lishim tayin. Liu Bei va Zhang Fei haqida nima deya olasan? Liu Bei fe'lini hamma biladi. Biroq sevishga sabab bo'lmagandek nafrat qilish uchun ham bahona yo'q. Menga qo'shil. Shunda nima xohlasang, o'shanga erisha olasan. Liu oilasini qo'yib yubordingiz. Endi oldingizda qarzdorman. Qarzimni qanday uzishni bilaman, lekin Liu men uchun baribir birodarligicha qolaveradi. U haqda qandaydir xabar paydo bo'lishi bilan men bu yerni tark etaman. Agar buni sher erkinlikka chiqishiga o'xshatsangiz, meni o'ldirganingiz yaxshiroq. Men roziman. Nima uchun Liu Beiga bunchalik sodiqsan? Shunga tushunmayman. Aqlim yetmayapti. Agar shamol kabi uchib yursam, bu yerda qolishim ertami kechmi sizga balo keltiradi. Shuning uchun. Yaxshi aytildi. Musallas qayg'uni unutishga yordam beradi. Hayotda ichib qo'shiq kuylashga uncha ko'p imkon bo'lmaydi. Buni o'zim o'ylab topdim. Ichishni taqiqlovchi farmonni buzgan birinchi odam kimligini bilasanmi? Kim ekan? Kungzini nabirasi. General Kungjun? Qanaqa general? Kungjun nokni osongina rad qilardi, lekin uni ichmaslikka ko'ndirish seni qolishga ko'ndirishdan ming chandon qiyin edi. Qani, oxirgacha ich. Bo'ldi, keldik. Rahmat. Sen uyim yo'q deding. Senga bitta uy tuhfa etaman. Qolishni istaysanmi, inam? Shu joy haqida aytyapsizmi? Xuddi shu joyni. Rahmat. Rahmat.
Qalbingiz tubida. Siz Kilanni unuta olmagansiz, shundaymi? Qalbim qanchalar uzoq halovat nima bilmadi. Nima uchun xotirjam uxlashga qo'ymaysan? Agar qalb halovat topmasa, xotirjam uxlash mumkinmi? Janobim, men taomga dori qo'shib qo'ydim. 4 soat ta'sir qiladi. Og'riq nuqtalardan foydalanib, qizni falaj qildim. Tonggacha bu yerga hech kim yaqin yo'lamasin. Tushunarlimi? Xonim, o'zingizni munosib tuting. Bu shunchaki tush. Qo'rqish kerak emas. Shunday bo'lsa ham behurmat qilishga haddim sig'maydi. Hatto tushingizda ham meni sevolmaysizmi? Oldinlari meni deb o'ldirishdan ham qo'rqmasdingiz. Sizni qutqarish uchungina o'ldirardim. Agar aytmasangiz, nima o'ylayotganingizni qanday bilaman? Nimani o'ylayotganingizni qanday bilaman? Ayting, nimani o'ylayapsiz? Menga ayting. Iltimos. Razillik. Faqat kelinoyim ekaningizni ayta olaman. Tush pastga. Qanday hadding sig'di? Kimsan? Meni General Liu yubordi. Janob Liu Oryan qishlog'ida, Yuan Shao qarorgohida. Janob Guan, men o'lishim kerak. O'lishim kerak. O'lishim kerak. General Guan, General Guan. Sao Sao ni ko'rishim kerak. General Sao Sao, muhim ish bilan shaharga ketdi. Unda men uchun u bilan xayrlashib qo'ying. Xo'pmi? Agar ketgisi kelsa, mayli ketaversin. Janob, bu oqilona ish emas. Unga va'da berganman. Hozir urush arafasida. Bu arzimas bahona. Yuan Shaodagi vaziyatdan chiqib ketish yo'lini topishimiz zarur. Shuni unutmasligimiz kerak. Hozir Liu Bei Yuan Shao qarorgohida. Agar Guan Yuni qo'yib yuborsak, Arslonda qanot paydo bo'ldi degani. Janob maslahatchi haq. Guan Yao'ni ichirib mas qilib qo'yganimizni biladi. Axir aytdim-ku, ketmoqchi bo'lsa ketaversin. Tushunarli gapiryapmanmi? Yuan Shao generallardan biri qochib ketmoqchiligini aytgandingiz. Yodingizdami? General Chong dono va yurak, lekin unga munosib ehtirom ko'rsatishmadi. Nomunosib ehtiromdan qochib ketdimi? Bu odam nima haqda o'ylayotganini bilmayman. Siz tavsiya qildingiz, endi o'zingiz nazorat qiling. Mana shu gaplarimni o'qib oling. Xo'pmi? Minnatdorman janob. Yuan Shao hujumga tayyorlanmoqda. Jiandunlik Sun Yan bundan o'z maqsadi yo'lida foydalanadi. Nima qilish kerak? Jiandunga hujum qilish uchun 5000 ta askar saralash kerak. General Tungjani yo'q qilish uchun 39 ta ayg'oqchi jo'natish lozim. Demak, shu bilan mashg'ul bo'ling.
Singlim. Salom. Ketishimiz mumkin. Sovg'alar uchun tashakkur, birodar Guan. Rahmat. Buyuk og'amiz Guan. Ha. Rahmat, janob Guan. Turinglar. Rahmat. Hammangiz turing. Hamma o'rnidan tursin. Bularning barchasi general Sao Sao'dan. Agar kimgadir minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lsangiz, unga rahmat ayting. Sao Sao oliy himmat odam. Bularni u yubordi. Uni duo qilinglar. Janob Guan, biz o'sha yerdan kelyapmiz. Ha, bilaman. Buyuk og'a Guan, buni sayohatda o'zingiz bilan oling. Buni otangni parvarishlashga ishlat. Oyinga quloq solishni unutma. Aqlli bo'l, xo'pmi? O'zingizni ehtiyot qilinglar. Guan og'a, Guan og'a. Ketdi kelinoyi. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, Guan og'a. Ehtiyot bo'ling. Otinglar. Qarang, hozir uzilgan. To'xtang. O'chishga ruxsatnomangiz bormi? Men Guan Yungman. Shuni aytsam bo'ldi. Menga ishonadi deb o'ylayapsizmi? O'rtancha og'a. Hammasi joyida, general. Xonim ham tushishi kerak. Xonim. Chin, u ham tushishi lozimmi? Iltimos, vaziyatni chigallashtirmang. Ma'zur tutasiz, singlim. Thank you.
Donglingli Kyun Suyi janobi oliylar farmoniga ko'ra Guan Yungni qo'lga oldi. O'rtancha og'a! O'rtancha og'a! O'rtancha og'a! O'rtancha og'a! Sao Sao qachon istasam shunda ketishimga va'da bergan. O'tkazib yuborishing lozim. Bu General Sao bilan o'rtangizdagi masala. Men faqat buyruqni bajaraman. General Sao yoki boshqasi o'limimni istaydimi? Gapir. O'ldirish haqida farmon imperatordan kelgan. Meni o'ldirmoqchisan.
imperator farmoni muhokama qilinmaydi. Menimcha hammasi joyiga tushdi. Ertaga shimol tomon boramiz. Sizni boshqa bezovta qilmayman. O'rtancha o'g'li. Hech ham bugun sodir bo'lgan voqea bo'lishini istamagandim. Faqat jang maydonini to'g'dirishim kerak. Xatar yuzma-yuz turgani uchun buni qilishingiz kerak edi. Bilaman, o'zingizda qat'iy fikr bor. Biroq sizga jangovar san'at mahorati ham nasib qilgan. Tinchlikni saqlash yovuzlikka qarshi kurashish uchun. Men oddiy jangovar san'at ustasiman. Bunday so'zlarga arzimayman. Singlim, mana bu pichoqni oling. Xavf tug'ilsa asqotadi. Axir necha marta hayotimni saqlab qoldingiz? Biroq undan ko'proq o'ldirganman. Tong yorishaydi qoldi. Jo'nash kerak. Hushyor bo'ling, sen. Tayfu, meni esladingmi? Vigo Raguan, nahotki siz. Bu Liu Benning rafiqasi. Janob Guan, ishlaringiz qalay? Seniki bilan taqqoslab bo'lmaydi. Ko'rdim, bu yerdagi hamma ishchilar birodarlaring. Bu Dong Jun tufayli. O'sha uyushtirgan yong'indan keyin shunday qilishga to'g'ri keldi. Ishlar qalay ketyapti? Xo'sh. Qancha harakat qilmay, oldingidek yaxshi ketmayapti. Afsus. Oilangda eng yaxshi qurollar tayyorlanishini hamma biladi. Oilamga shuncha stam yetkazgan ekan, demak,
U haddan ortiq yaxshi. Agar birodarim Guan ko'mak bermaganda, hozir nafaqat qo'lim yetishmasdi, balki ha, bu odam tufayli tirik qolganimni aytish yodimdan ko'tarilibdi. Hozirgi notinch zamonda ertaga nima bo'lishini aytish mushkul. Rostini aytaman. Men Liu og'a oldiga qaytmoqchiman. Nima uchun sen va boshqa birodarlar shunday qilmasligi kerak? Men bormayman. Generalga 10 yildan ziyod vaqt xizmat qildim. Bundan tashqari oldingi shijoatdan endi asar ham qolmagan. Seni majburlamayman. Bugun men shunchaki kelmadim. Singlimni ortga qaytarishim uchun qayg'i berasan deb umid qilganim uchun keldim. Guan og'a, nega jangni davom ettirish zarur? Axir bu mamlakatda kam qon to'kildimi? Biz axir faqat tinchlikni ko'zlab jang qildik. Hozir general Cao hukmronlik qilmoqda. Turmush har holda yaxshi. Aytish mumkinki, osuda demoqchiman. Bor yo'g'i shu. Endi sen Cao tarafdamisan? Men oddiy bir odamman. Cao mendan faqat bir narsani talab qilyapti. Sadoqatni. Bugun ketishimga ijozat berasanmi? Guan og'a. Sizga bas kela olmayman. Lekin farmon, bu farmon. Nega chetga qochmadingiz? Nayza zaharlanganini bilardingiz-ku. Chunki biz birodarlarmiz. Menga dushman emas. Inimsan. Shuning uchun shunday qilishingga yo'l qo'yib berdim, lekin bu harakat ishlarini yakson qiladi. Nega himoyalanmayapsan? Chunki birodarlarmiz. O'z qo'lim bilan sizni qanday o'ldiraman? Mentang! Uyqo'g'a! Men uni o'ldiraman! O'ldiramiz! Ha! O'ldiramiz! Thank you.
Singlim. Kelin oyi. Endi. Seni shu qilich bilan o'ldiraman. Akam uchun qasos olaman. Faqat singlim ketishiga imkon ber.
General, uyg'ondingizmi? Men shu ibodatxona rohibiman, Putin. Qutqarib qolganingiz uchun rahmat. O'tiring. Men faqat dori-darmon berdim. Sizga Kilan xonimni o'zi har kuni g'amxo'rlik qildi. Kechagi kunda siz uchun ibodat qildi. Budda sizni panohiga olsin deb yolvordi. Bu uning xizmati. Zahar suyakkacha o'tib ketibdi. Ma'zur tuting. Bunda men ojizman. Faqat tashqi zaharlarni siqib chiqara olaman. Endi sovuq kunlarda ham yomg'ir yoqqan tunlari kuchli og'riqdan azob chekasiz. Tirik bo'lishni o'zi bir ne'mat. Hayot azob va sitam keltirmasdan, balki huzur baxsh bo'lishi kerak. Men o'ylashni bilmayman. Faqat azob va og'riq topa olaman. Noto'g'ri. Ba'zan azobning o'zi bizni qidirib topadi. Biroq hayotning o'zi shunaqa. General Guan sizni General Lu Bei huzurigacha kuzatib qo'yishimni iltimos qildi. O'rtanchi og'a qayoqqa ketdi? Aytmadi. Faqat shimol tomonga yo'lni ko'rsatib yuborishimni so'radi. Menimcha siz xavfsiz joyga borib olishingiz uchun dushmanni shimol tomon boshlab, ularni chalg'itmoqchi. Bu faqat siz uchun. Guan Yongmisan? Dengcha orolida begunoh 5000 odamni qilichdan o'tkazgan Biansimisan? 5000 isyonkor. Ular o'limga loyiq edi. Battar bo'lasan. Bir paytlar o'zing ham isyonchi bo'lgansan deb eshitgandim. Yegan hech narsa bo'lmagandan keyin nimadir qilish kerak-ku. Vaholanki isyonchi bo'lgan paytingda baribir yegani narsa topolmaysan. Seni ham to'g'ri yo'lga boshlash kerak. Sen ham menga o'xshaysan. Men birovlarning hayoti qotillik evaziga kun kechirmayman. Bilib qo'y. Yolg'on. Sen ham xuddi mendeksan. O'ldiring uni. Shaoning 10 ming askari Guanda qirg'og'iga o'rnashib oldi. Sohilda minglab kemalar. Go'yo qiyom bilan o'ynashayotgan arslondek maqtanishyapti. Cho'qin solishyapti. Maqtanchoqlar. Vahshiy Yuan Shao o'zini sherpiryaptimi? Kichik guruhlarga bo'linib, uni pistilmaga tushiring. Hatto qudratli sher ham ojiz bo'lib qoladi. Lu Bei jangchilari qayoqda? Ryongda? Jami 10 ming askar.
Agar Luber yongda bo'lsa, nima uchun Yung Chang shimolga ketdi? Dongningda Kyunsui, Engfu Vayanda Mentan, Sishuida Biangsi, hammasi Guan tig'iga duchor bo'lib halok bo'lishdi. Nima uchunligini ayta olasizmi? Bu generallar sotqinni maf etish haqidagi farmonni ijro etishgan. Farmon? Bu farmonni kim berdi? Uni kechga yo'l bering deb farmon qildim. Yoki buni tushunmadingiz, yoki unga bo'ysunmadingiz. To'g'rimi? Olam panoh. Men buyruq bergandim. Buyruqni men bergandim. Men buyruq berdim. Men buyruq berdim. Men berdim buyruqni. Nega hamma tiz cho'kib oldi? Balki menga xiyonat qilishmoqchidir. Shundaymi? Yo fikring boshqachami? Olam panoh. Farmoningizga qarshi chiqmoqchi emasdim, lekin Guangyun qaddan ziyod qudratli. Sen ham tiz cho'kib olding, sen ham meni sotmoqchimisan? Olam panoh, jang boshlanish arafasida faqat meni o'ldirmang. Iltimos. Faqat seni o'ldiray. Shu to'g'rimi? Olam panoh. General jinoyati o'limga loyiq emas. Boshqalar pand berishini kutgandan ko'ra o'zimiz ularga pand berganimiz yaxshiroq. Men nima degandim? Boshqalar pand berishini kutgandan ko'ra o'zimiz ularga pand berganimiz yaxshiroq. Ha. Shunday degandim. Turinglar. Sizlar haqsiz. Men esa nohaq. Bu yerda muhabbat yo'q deganda Guan Yun haq edi. Qanchalar haq. Qo'lingizni bering. Men odamlarni boshqara olmayman. Qanday qilib xalqni boshqaraman? Balki o'rtada mehr oqibat borligi uchun nazorat yo'qdir. Aytolmaysizmi, sud binosi qayerda? Sud yopiq. Shahar hokimi juda xasis ekan, ko'plab g'ayriqonuniy ishga qo'l uribdi deb eshitdim. Odamlarni shahardan chiqib ketishga majburlabdi. Adashyapsiz. Tez orada bu yerlar xatarli bo'lib qoladi. Shuning uchun ular qochib ketishdi. Men sizni emas, shahar hokimini topmoqchiman. Ayni bir narsa. O'rtangizda qandaydir aloqa bormi? Men uni o'rinbosari edim. Lekin o'tgan oyda boshini chopib tashladi. Olam panohimiz marhamati bilan endi men Wang Ji Tanyang shahrining yangi hokimiman.
Demak, odamlardan shaharni bo'shatib qo'yishni siz so'radingiz. Shu yerga yetib kelguncha generallarni o'ldirdingiz, hamma yoqni alg'ov-dalg'ov qildingiz, aholiga stam yetkazdingiz. Sizni to'xtatib qolish uchun shu yerdaman. Yana kimgadir aziyat yetishini istamayman. Unuting. Qilich ishlashga mohir ekansiz. Qilish tushga chindana, mohirsiz. Mohirlik o'z yo'liga. Hamma gap qilishdi. Yaxshi qilish, lekin siz uchun og'irroq. Buni bilaman. Yeterli. Charchab bo'ldingiz. Hali charchamadim. Kinofilmlar olami. Yana olishaman deb hayotingiz zanjirab qolasiz. Siz muqarrar narsani biroz kechiktirdingiz xolos. Faqat shu. Meni begunohlarga azob bergan deb o'ylaysizmi? Hozirgi paytlarda har xil gapirishyapti. Sao meni qo'yib yubordi. Unda kim meni o'ldirish haqida buyruq berdi? Kim? Siz qonunni buzyapsiz. Agar kimnidir ranjitgan bo'lsam, jazoga tayyorman. Bangji, ishimni yakunlashga imkon bering. Keyin Tianyanga qaytib ketaman. Jazoga tortilaman. Aytishga to'g'ri kelmaydi, chunki ishingiz oxiriga yetmaydi. Ikki kun oldin bu yerda rohib va ayol kishi bo'lgan edi. Ular yong tomon ketishdi. Shaxsan o'zim tangdan kuzatib qo'ydim. Rangning yo'ligacha. Ayol o'sha yerda. Ular qayerdaligi haqida kaptar orqali xat jo'natdim. Xadunga borib, taslim bo'ling. Shoshiling, aks holda ular ochlikdan halok bo'lishadi. Bu sizni yagona yo'lingiz. Boshqa ilojingiz yo'q. Ular xana. Ayt menga. Bo'lmasa shafqat kutma. Hojati yo'q.
Bunga sen aybdorsan. Qaytamiz. Guan Yongman, rohib va bir ayolni izlayapman. Ularni ko'rmadingizmi? Kim ko'rdi? U general Wangni o'ldirdi. U general Wangni o'ldirdi. Bolani qo'yib yubor, iblis! Iblis! O'sha! O'ldiring! General Wangni qasos olamiz. O'ldiring! Yo'lga qarab turibsiz. O'ldirsangiz-chi? Axir nayzangiz bor-ku. Bo'ldi, tosh bo'ron qilib o'ldiramiz. O'lam unga. O'lam! Abla! Kasofat! Muttaham! O'lam senga! O'ldiring! Ha, o'ldiramiz. Iblis! Undan qasos oling. O'ldiring! Qo'yvar. O'ldiring uni. Vangji begunohlarni o'ldirmagan. Qilan xonimni shahar tashqarisidan topdik. Endi ketishingiz mumkin. Darvozani oching. Oching. To'xtang. To'xtang. Ularni o'ldirmang. Bular Vangjin odamlari. Ular Qilan qayerdaligini umuman aytishmadi. General Sao kelganidagina tilga kirishdi. Ular o'lish kerak. Barchasi o'limga loyiq. General Guan. Biz ularni qo'yib yuborishimiz mumkin. Ammo bu yerlarning hukmdori nomiga dog' tushadi. Ming yillarga yetadigan dog' bo'ladi bu. Shuni unutmaslik zarur. Kimni haddi chiqsa, o'shani yo'q qilaman. Bu bilan qahramon bo'lolmaysan, shunchaki jo'nab qol. Kimni haddi chiqsa, o'shani o'ldiraman dedim. Mayli, General Guan o'ldirishga qarshi. Ularni qo'yib yuboring. Ammo bugun sodir bo'lgan voqea uchun shu yerdagi odamlar faqat bir narsaga loyiq. O'limga. Faqat o'lim. O'zingiz hal qilishingiz mumkin. Inim Yungchan. Sen qahramon bo'lishda davom etasan. Men esa yomon bo'laman. Bo'pti. Omon bo'laylik.
Luyang do'zoxni o'zi edi. Lekin u yorug'likni ko'rdi. Qilgan ishlaringizni tasvirlash qiyin. Afsuski, Luyang tashqari joylari hali ham do'zox. Siz aytayotgan do'zox esa buyumlarga nazar tashlash usuli xolos. Jannat yoki do'zox, har kim buni o'zi tanlaydi. Men jannat makon o'lka qurmoqchi edim. Aftidan hali ham davri kelmabdi. Ochig'ini aytganda, uzoq muddatga rejalar tuzish shaxsan o'zi uchun do'zox yaratishdek gap. Hozir nima bor? Nima bo'lyapti? Shuni o'ylashimni istaysizmi? Aytishlaricha uch xil do'zox bor. Shu haqda yaxshilab o'ylang va o'zingiz hal qiling. Yaxshi, buni o'ylab ko'raman. Otlarni yemlab bo'lishdi. Rahmat, janob. Siz bilan xayrlashsam degandim. Hikmatli so'zlar uchun minnatdorman. Rahmat. Ko'rishguncha. O'tir. Nima deb o'ylaysiz? Jannatdamanmi yoki do'zaxda? Bu faqat ular haqida nima deb o'ylayotganingga bog'liq. Meni omon qoldirganda faqat o'ldirish mahoratim kerak bo'lgandi. Siz uchun nechtasini o'ldirishim kerak? Guan Yung qahramon. Shunday noting zamonda odam o'ldirmaydigan qahramonlar bormi? Qancha o'ldirishim kerak? Yuan Shaoning 20 ming askari bor. Agar 2 mingtasi o'ldirilsa, u mag'lub bo'ladi. Yuan Shao mag'lub etilgach, mamlakatni qanday tartibga solasiz? Junga tungi Sudunda qoldiraman. Tayfu qo'shini dengizni qo'riqlaydi. Keyinchi? Keyin mamlakat birlashishi bir necha yilni oladi. O'ylashimcha, shundan keyin mamlakatda tinchlik hukm suradi. Ishonchingiz komilmi? Unchalik emas. Insoniy fazilatlarning o'zi kifoya emas. Bizga qonunlar kerak. Biroq odam baribir odam. Agar axloqiy fazilatlar bo'lmasa, qonunlar yordam bera oladimi? Bu dunyo asosida nafrat yotibdi. Axir shu to'g'rimi? Yuan Shaoni 2000 askarni o'ldirish muddan kuchli nafrat uyg'otmaydimi? Bu to'lash kerak bo'lgan arzimas tovon. Agar Yuan Shaoni o'ldira olsam-chi? Shunday qilsang, 2000 ta jonni saqlab qolasan. Yuan Shao qayerdaligini aytasizmi? Demak, yordam berasan. Va'da bermayman. Yuan Shaoni o'ldirgandan keyin xotirjam hayot kechirmoqchiman. Bunga ishonmayman. Qahramonlar hech qachon xotirjam yashay olmaydi. Agar shu ishni qilsang, Liu Bei seni kechirmaydi. Qolasan va men bilan Xadunga qaytib borasan. Liu og'a hammasini tushuna oladi. Sodir bo'lishi kerak bo'lgan voqea jahlini chiqara olmaydi. Agar qolishga majburlasangiz, unda men hech narsa qilmayman. To'g'rirog'i, uyga borib dehqonchilik qilaman. Bunga nima deysiz? Xo'sh, qo'yib yuborasizmi? Ketaman. Yaxshi, va'da beraman. Janob, Guan Yung chindan ham qoladimi? Bilasanmi, yaxshi otlar nima uchun poxol yemaydi? Poxol barot emasdi. To'g'ri. Liu Bei davri tugadi. Men esa sao-sao. Hamon cho'qqi tomon ildamlayapman. Singlim, oldinda Huanghe daryosi. Shu yerda men ketaman. O'rtancha og'a, o'rtancha og'a. Singlim, o'rtancha og'a.
Biz qancha xayrlashmaylik, baribir ayrilishimizga to'g'ri keladi. Alaqsiragan paytingizda o'sha ayol men emasdim. Buni his qildingiz. Bilaman. Ryonga yetib borganimda Liu og'adan sizga turmushga chiqishga izin so'rayman. Bo'lmagan gap. Singlim, siz Liuni rafiqasiz. Bunday so'zni Hozir men kiylanman. Va Guan Yunga turmushga chiqishni istayman. Safarimiz davomida meni deb hayotingizni xatarga qo'ydingiz. Hammasi ko'z o'ngimda sodir bo'ldi. Unda nega oldinroq meni deb o'ldirayotganingizni aytmadingiz? Chunki meni sira sevmaganingiz uchunmi? Agar menda ko'nglingiz bo'lsa, Liubi oq fotiha beradi. Oldimga qayting. Agar qaytmasam-chi? Meni sevishda davom etasizmi? Albatta. Sao-saoga xizmat qilishingiz mumkin emas. Bas qiling. Bir qiz sizni sevmagani uchungina Liu og'aga xiyonat qilasizmi? Hech ham bunday o'ylamaganman. Liu og'a taxtga chiqsagina mamlakat birlashishi mumkin. Agar Sao-Sao hukmron bo'lsa, hamma yoq notinch bo'ladi. Men shunchaki odamlarga yaxshilik tilayman. O'lganim yaxshiroqmi? Aftidan o'lishimga to'g'ri keladi. Singlim Liubiyaga yetkazing. Guan Yong o'ldi. Afsusdaman. Siz aybdor emassiz. Tashvishlanmang, kelinoyi. Endi boshqa Liu uchun yomon ini bo'lmayman. O'zingizni asrang. Ola panoh. Buyuring, tekshirib ko'raman. Qahramonlarni go'zallik bilan vidolashishi qiyin kechadi. Shoshilma. Ola panohni himoya qiling. Kim buyruq berdi? Kim? Chop tashla. Ular qayerda? Thank you.
Meni buyrug'im edi. Agar Guan Yun qaytsa, dunyo yana notinch bo'ladi. Uni o'ldira olmaydi deb o'ylaysizmi? Unda o'ldirganingga ishonch hosil qil. Aks holda bugundan boshlab dunyo chindan ham notinch bo'ladi. Yaxshi. O'ldimi yo'qmi? Tekshirib ko'raman. Janob olilar, ketish kerak. Bu yerda qolib bo'lmaydi. Meni o'ldirmoqchimisan? Imperator buyrug'iga so'zsiz itoat qilaman. Imperator buyrug'iga so'zsiz itoat qilasan. Nima, hayotdan to'ydingmi? Ancha oldin to'yib bo'lganman. Sizga o'xshab. Meni majbur qilmang. Nari tur. Yo'limga kim qo'l bo'lsa uni o'ldiraman. Guan Yunga kim qo'l ko'tarsa chop tashlayman. Inim Yunchang. Yetar jang uchadal. Bu yaramas bunga arziydimi? So'zimga quloq sol. Undan jirkalaman, uni chop tashlayman. To'xta. Meni ilohiy kuchlar tanlagan. Meni o'ldira olmaysan. Ilohiy kuchlar tanlagan, men ilohlar nomidan adolat o'rnataman. Guan Yun imperatorni o'ldirish mumkin emas. Agar imperator o'lsa, har kimda isyon uchun bahona topiladi. Unda o'lib yanada ko'payadi. Nahotki shuni tushuna olmasang. Ayolni debmi? Seni sevmaydigan ayol tufayli dunyoga ters o'girildingmi? U seni kelinoying. Boshqa odamning rafiqasi. Agar tirik bo'lsa ham senga nasib qilmaydi. Va'da beraman. Mamlakatda tinchlik o'rnatilgach bu yaramasni shaxsan o'zim o'ldiraman. Men sog'man. Aytdimmi, demak bajaraman. Sağ ol, sağ ol. Bu mamlakatga tinchlik ato qila olmaysiz. Ishtiyapsizmi?
singlim. Kel, Noya. Bugun men dunyo shuni bilishni istaymanki, Guan Yungni boshqa bo'rilar o'ldirdi. Boshqa bo'rilar. Siz Sun Sian haqida aytyapsizmi? Sun Sian faqat ularning bittasi. Yana Liu Bei, Kong Min. Ularning hammasi Guan Yungni o'ldirganini dunyo bilishini istayman. Haftadan urush muqarrar. Albatta. Axir Guan Yung endi yo'q. Kim g'olib, kim mag'lub bo'ladi? Buni men ayta olmayman. Hatto o'limidan keyin ham undan foydalanyapsiz. Chunki men hech qachon ko'nglim bo'sh ekanligini aytmaganman.